Yo bolalar, hammaga salom, sizlar bilan men Qadimgi Samuray va bizlar bilan Amirchik, mana Gnom. Короче, biza bolalar bugungi challengeimizda juda ham zo'r challenge bo'ladi. Chunki o'yinimiz juda ham zo'r ekan. Mana bu yerdan yugurib turib eng qimmat brendlarni olib kelib turib bazamizga joylashtirishimiz kerak. Video boshlanmasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lganlarni. Bolalar, kanalga biza yaqinda 10 mingta obunachi bo'lamiz va 10 mingta obunachi bo'lishimiz uchun o'z hissanglarni qo'shishlar mumkin. Samuray Roblox kanalida va obuna bo'lgan hammani man друзья ga qo'shaman bolalar. Obuna bo'lganlarni faqat man kommentariyada obuna bo'ldim deb yozganlarni va hammasiga obuna bo'lganlarni faqat друзья ga qo'shaman. Manda ko'rinib turadi kim obuna bo'lganligi. Shuning uchun do'stlar, bolalar, hammang obuna bo'linglar bolalar. Qani unda challenge'ni boshlaymiz. Challenge'imiz naqd 15 daqiqa davom etadi. Biz 15 daqiqalik taymer qo'yamiz. Qani ketdi. O'yin boshlandi. Amirchik bilan birgalikda 80 ta Robux uchun challenge. Amirchikka ham bemalol друзья bo'ladi. Amirchik ham sizlarga anaga qo'shadi, друзья siga qo'yishadi bolalar. Lekin obuna bo'lgan bo'lsanglar albatta. Tushundingmi, Amir? Obuna bo'lganlarni qo'sh faqat. Tushundingmi? Ana bolalar, короче, obuna bo'lganlarni Amirchik друзья ga qo'yishadi. Biz ham mana bu yerda. Ha? Teginga narsa beradi? Qayerda? Teginga narsa beradimi? Qayerdan beradi? Qayerdan? Ha, buni kam bola bumi? Qancha? Qancha berar ekan sekundiga? Manga ham bermadi. Yo'q, bermayapti. A, kerak emas, короче. Vaqt ketirgandan ko'ra bizda ishlaganimiz. Yeh, buncha tez yuradigan bo'lib ketdim-man. Bolalar, короче, biz lavada yurishimiz kerak. Lavada o'lib qolmasligimiz uchun, lavada o'lib qolmasligimiz uchun maksimum harakat qilishimiz kerak. Masalan, mana shu brend olaman, и qochaman сразу. 5 sekund, 3 sekund, 2 sekund biroq. Ay, plan, plan. Ay, ba'zan olib keldim. Yaxshi, qimmatroq brend olib keldik. Endi yiqqan pullarni ko'paytiramiz va bularni kuchaytirsak ham bo'ladi. E, pul yetmas ekan buni qolganini kuchaytirishga. Hamma pulni yig'amiz, yana buni kuchaytiramiz. Sekundiga bir yaxshi, нормальный. Bo'ldi. Biz reverse qilsak ham bo'ladi. Ha, reverse qilsak. Oddiy joylarda Puling voy, bo'ldi, puling yo'q bo'lmasa ekan, yo'q. Oddiy joylarda ikki kala bor. Yo'g'i? Ikki kala spam urib boshladimi? Manimcha уже anonga ikki oldik sen. Event boshlandimi deyman. Unda, unda bir ikki oldim. Anu qancha brend olib keldi? Ko'rdingmi? Anu bittasi yomon ko'p brend olib keldi bor. Birdan chiqib turibdi, event boshlandi to'shin. Hozir to'xtab tur man. Boraman. Секундочку. Shuni ko'paytirib olay tezligimni 59, нормальный. Ketdi. Qani bitta? Ikki kala. Chiqmadi. Qani ikki kala? Yo'qolib ketdi. Sen oldingmi? Qanaqasida olding? Ikki oldim. Bir ka Shuna chiqsin. 750 dollar bor ekan yerda. O'sha 750 dollar ham bo'ladi. Qanaqa qimmatrog'i bormi? 200 dollarliklari bor ekan, Troll Face. Mana 600 dollarga spam bo'ldi. 600 degan olamiz. Ketdi bo'ldi. Mana shu ikkalasi yetadi bizga hozirchalik. Oldiz ikkini. Kerim kuchaytirdim. Uch. Qo'ygan. Yaxshi, ikkalasini joylashtirdik. Yiqqan pullarni olamiz va endi qolgan pulimizga tezlikni kuchaytiramiz. Давай. Tezlikda mana yaxshi 74 mi? Qanchadir bo'lib ketdi? 77. Qani endi ko'ramiz. Uy, bir kala spam bo'ldi. Uka. Maniki 83. U bir kala spam bo'ldi. Yana qanaqa? Yana qimmatroq bormi? Yana bitta brend olaman. Yana qimmatroq brend spam qilib iltimos. Ya, iltimos. 100 dollarlik. Buncha uncha kam beradimda. Amich, sen qayerdasan? Ana yuribdi Amich. Buncha sekin yuradi bu betda. Endi qanaqa o'taman nariyoqqa? Bir ikki oldim. Ham bir ikki oldim. Yexi, qanaqa o'taman endi nariyoqqa? Al, o'tolmaysizmi? Yo'q, yurishini qara buni. Men bir ikki olgandim. O'lib qoldim. Nimaga shunaqa? Oldim. Qanaqasida olding sen? Ikkisini ham oldim. Manikini ham oldingmi? Shu sani Uch tane, uch, bir kam bor. Нормальный roq brend spam bo'lmayapti. Man oldim, ay, imon qarang. Молодцы ekan, ay, bila bolalar, chichib qo'ydim-da borku. O'zim chichib qo'ydim-da borku. Tezligimni нормальный qilib kuchaytirmaganman, keyin ketib qolibman. 86. Kimniki? Maniki. Sanki 86 mi? Maniki ham 86 ku. Yo'q, 83 mana shu. 243 mingga yana ko'paytirsam bular. 243 ming yig'ib olaylik, 243 ming. 5 millionga uyingizni qilasan ekan. 243 ming, 5 millionga. Yix, hali uni ham yig'ib tashlaymiz hozir. 10 daqiqa vaqtimiz bor. 243 ming olamiz, pulni ko'paytiramiz. Нормальный. Kepasak, ani kuchaytirdikmi? Kerakni o'zi, kerak kuchaytirdikmi? Kerak kuchaytirgan ekanmiz. Ma'qul kerak. Bo'ldi, ketdi, ketdi, ketdi. Faqat kerakni kuchaytiraman, qo'y. Nima qilasan kerakni? Qani? Hoppa, 91 man tezligim. Hoppa, bu yerga ham keldik. Endi ko'ramiz. Lekin bu yerda sekin yurar ekanda. Naryoqda, naryoqda ko'ramiz. Yo'q, yo'q, betga o'tib bo'lmas ekan. Voy бля. Och. Yaxshi. Oy. Yay, yetilmadi, men yetilmadi, Mana yetilmadi. chamasi 3 ga berdi. Yetilmadi, men yetilmadi, siz yetilmadim. Mayli, chiqsa necha. Qimmatroq брейнрот qayerda спам bo'ladi? Спам bo'lmayapti nimagadir. Mana qilamiz yana. Yana ozgincha pul yig'ay, bolalar, ozgincha pul yig'ishimiz kerak. Mana kuchaytirib ko'raylik, kuchaytirib. Yaxshi, давай. Mana hammasi 3 ga berdi. Hammasi 3 ga beradi. Spin aylantirdingizmi? Nima chiqdi? Spin aylantirdim. 10 ga pul berdi. Al, man 50 ga beradi. 50 ga endi san bilan manzaradan boshqacha, endi san amirchiksan-ku, amirchik. O, barcha devonalar. O, bir bir. Hammasi 200 ga ingiramiz. 200 ga. 200 200 ga man qo'rqdim bunaqa. Qambrga olib keldim man Давай, mana. давай, 200 ni al, 200 ni. Давай. 2 ga olib keldi. Давай. Sizlar tezroq olma. Kuchaytiramiz buni. Emas, bu 200 ga. Yix, sen вообще ko'p pul ishlab yuboryapsan, borib ko'r, слишком ko'p pul ishlab yuboryapsan. 788 ga ham bor. Manda 200 ga ham bor. O 100 100. Upgrade'da upgrade qilsa, uzr bolalar, shamollab qolganman. Tomog'im og'riyapti. Maniki ham 101 tezlik. Ay, 97. 97, ikkalamiz bir xil ekan-ku. Qachon o'tirmadingiz, ha? Ha? Qachon o'tirmadingiz? Naryoqqa to'rtinchi, beshinchi zonalarga o'tirmayapman. Uchta bilan birga topdim. Uchga bilan birga? Olmaz, olma, iltimos ekan. Uchdan oldim ko'rib. Oldimmi? O ko'ring, mutasangiz. Voy бля, bolalarni ichiga вообще zo'r Uchga beradi qo'y. oldim mana. Manga hozir вообще 600 ming kerak xolos, 600 ming. 1 million 9 ga tupardi. Yomon. Ne satdim ko'rib. Yo'q, e? 9 ga tupardi. 695 ming kerak ekan bizga vallahi. 695 ming yig'ib yubordik. Man yig'ib bo'ldim. Yig'ib бля, man 695 mingga mana kuchaytirmoqchi edim. Endi 250 ga ko'p yana topish kerak. Yana ozgincha yig'ish kerak. 600 qancha? 690 mingmi? Ay, yig'ib tashlaymiz. Easy, easy, easy. Давай, pardon. Yig'dik, bo'ldi. Yaxshi. Endi kuchaytiramiz. Borib kelingsan. Upgrade hozir. To'xta, ukam. Mana kuchaytiray. Uyingizni kuchaytirib o'tirardi. Ye, uyimni kuchaytirayotganim yo'qmi? Unda dragon bor bir kar. Dragon birga. Oy, уже спам bo'lib tutib uyda bir kalam. Qani bitta birkala yo'q-ku. U mana bitta birka. Qani bitta normalroq yegan bir. Ya, O'tolmaysanmi? Ye! Och qoch qoch, men bilan. Yo'q. U Dragon, Dragon. Dragon. Спам. Uy, man oldim. Ikki kami? Kam bu. Ha. Balki bo'lsa 1 million. 20 aka bu Duboy. Qarang pulum. 20 aka bu. Sha. Nima qarang pulum. Million? UK. Ha, ikkalasini qo'yib keladi, ikkalasini. Kuchaytirib olishim kerak endi. Dragon Cannon'ni olib keldim. Keyin buni ham joylashtiramiz. Нормальный, нормальный. Ularni kuchaytirish kerak. Hamma yiqqan pulimizni ularni kuchaytirishimiz Qancha kerak. beradi dragon? To'rtga. Oldingiz. Ishlatagansiz. Ye, man ko't dedi bolalar. Kommentariyga Amirchik ko't deb yozamiz. O'zing ko't deb yozinglar, Amirchikni. O'zini ko't deb yozinglar. Qani mana Dragon Cannelloni kuchaytir. Dragon Cannelloni kuchaytir. 4 ta speed. Qayerga 4 ta speed? Reverse ekan bolalar yoki qilmasammikan? Aytmangiz shuncha. Oy, pul. Shuncha yig'dim. Давай, pullar, давай, давай. Pullarni yig'amiz, pullarni. Tezlikni kuchaytirish kerak, tez. Qanchagacha kuchaytirishgacha kuchaytirish kerak ekan. Sayib Alloh, 80 gacha kuchaytiramiz tezlikni. Да, 80, 80, 80. 80 gacha yetarmikan pulimiz? Yetdi. Bu Yaxshi. o'tdim man, hisob. Qayerga o'tding? Nima qarang. Boyagi zonagami? Vallahi ozgincha pul yozishimiz kerak, chunki bizga yana kuchaytirishi kerak pul. Qanaqa bir notlar bor ekan? 2 ga? Bo'ldimi? Atigi 2 gami? Yo'q, ne, bu to'sa qo'shilsa ko'p bo'ladi. Endi bizga 90 tezlik kerak, 90. 90 tezlik easy yig'amiz. Yaxshi. Mana yana o'xshatmasiz. Reverse qilyapman, man, reverse. Yaxshi, yana ozgincha pul yig'amiz. Qilyapman man. Tepada nima qilyapsan, тупой? Bolalar, bizga yana 100 reverse kerak. 100, 100 dragon u 23 ga berar ekan. Man 23. 5 ga topdim. 5 ga. Ha. 100 qilibdi, tezlikda 100 qila olamiz 100. Bir 7 ga bor. 574 ga. 574 ga yetmayapti. 7 ga oldim ben. Yo'q, 574 ga. Hozir 574 ga qoldi. Yo'q, strawberry Yaxshi. ekan. Ne ko'rdim, ana вообще ko'p. Buncha breynotlari, пиздец, ana 2 million, 3 million, 4 million, 5 millionlik breynotlari bor ekan. Makka. Вообще dahshat breynotlari bor ekan. 7 K emas bu o'zi. Qancha? 21 K. 21 K. Kuchaytiramiz ana bolalar, kuchaytiramiz. Sekin нормальный soqqa berish boshlagandan keyin Chat. ko'p emas, 14 K. Chat. Bir necha boradi ikkisi? Ikkalasi yig'ib блядь, вообще ko'p saniki. Qancha endi rebordim? 110 da. 110 ga yeta olamizmi? 110 ga, 110 ga. 110 ga yo'q, 100 ga ham bormadiki. Pullarni yig'ish kerak, ko'proq pullarni, hamma pulni yig'ish kerak. 3,5 4 minut vaqtimiz bor. 4 minut vaqtimiz bor. Bolalar tezroq harakat qilmasa, uchun tam yutib qo'yish mumkin bizani. Mana kuchaytiramiz, keyin buni kuchaytiramiz 2 marta. Qanday bo'lsa shunday biz 5 bo'lsa, bularda pullar yig'ib turib, qimmatroq brendlarni olib kelishimiz kerak. Давай, давай, давай. Urib otdi mani. Давай, давай, 107 million bor. Yana ozgincha kuchaytiramiz. Uringlar, uringlar, amichi, uringlar. Yana 1,5 million kerak, 1,5 million. Давай. Easy yig'amiz, easy, easy, easy yig'amiz. Easy yig'amiz hozir bolalar. Yana 1,5 million. Endi 2,4 million kerak, 2,4 million. 2,4 million. Qachon yig'ib olamiz bolalar, eng qizig'i. Ketdim mayli hozir bir aylanib kelaylikchi, qimmatroq bir spam bo'lganmikan? Mana bir qancha 800 dollar, 150 dollar. Qimmat brendlar kerak bizga spam bo'lgan bo'lsa qimmatlaridan. Voy, 4 ta Yex, yetmadi. 10 yetmadi. Voy, 4 ta yetmadi man. 10 tali. Ancha ko'p bo'lgan maniki lekin. 18 million kerak, 8 million. 18 million? 8 million. Sangami? Ye, tiqilib qoldim ey. Nima qildim? Respawn qo'ydik. Ye, respawn unaqa bo'lmaydi-ku. Man urib yubor Amir, mani urib yubor. Aning bilan. Ha, bu yetmadi, xudoga shukur. Qani ketdi bolalar, ko'ramiz nimalar spawn bo'ldi. Нормальный bir spam bo'lgani yo'q hali. 700 dollar bu nimaga bir нормальный bir yo'q ey. Yetamiyor, yangi chiqib turadi. Maymun deb. Bir K, ikki K'lar yo'qmikan? Нормальный brend yo'q, man borolmayman joyiga. Ko'proq analarni kuchaytirish kerak bolalar. 124 dan 122 da kelasiz. 124, 122. Unda man 122 O, qildim. ona kelavering. Qani hozir ko'ramiz. Borolar kammanmi, yo'qmi? Yana ozgincha kuchaytirib olaylik. 123 ta bora olamanmi? O, Ko'ramiz, qancha 440 dollar. Qimmatroq brendlar yo'qmi? Qani, qani. Bu yerda 2 ga bor. Вообще sekin yuradi-yu. 2 ga bor endi. 2 ga oldim. Dragon spam bo'ldi, epic. Buldum bir kavi. Bir K. Ben 2 aldım. Ne kadar? O'ldiraman hozir. Mana qanaqa siro. 2 ga oldim. Mana oldim. 2 ga 5. Bana ne sen aldın? Manakini oldingizmi? Ya oldim sani brendingni. Ha, ketdim. Экзамен spam bo'ldi, экзамени. Pul 8 ga. Ye! Man тупой vaqtiga qaramabman ey. Man ketdim. Ikkalik tomadingmi тупой? Mana qancha? 1.8 ga beradi. Voy, bu qancha? 2.4 ga beradi mana. Olamiz, buni olamiz. Voy, бля. Ya ha, ikkalasini ham oldim. 2.4 gadan ikkitani oldim. 240 milyon böyle 20 milyonga qo'ydi. Nima? Блядь, bo'ldi qanaqasiga bu buncha pul yo'q. 66 milyonim bor. Ha, ko'paytiramiz, yaxshi. Vaqt tugadi. Ya. Vaqt tugab qoldi. 1 minut bo'lsin. 1 minut. Ha, narsa. Mayli bolalar, yana 5 minut qo'shamiz. Tugab o'yin qizg'in ketyapti. Mana 17 million bor. Qaysini kuchaytiramiz? Mana kuchaytiramiz. Давай, дальше, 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 дальше. Tez, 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 tez. Kam ko'p emas. Ha, 15 ga. Atigi kam, atigi kam. Judayam kam beryapti. O'lib qoldim ah. Mana kuchaytiramiz. Давай, trallallo, trallallo. Yaxshi, zo'r kuchayyapti o'zi ham bor. Zo'r kuchayyapti o'zi ham bor. Давай, yaxshi. Kurs. Mana 14 minut bo'ldi. 14 minut? Yana 5 minut o'ynaymiz nima? 10 minut qolguncha o'ynaymiz. Давай, bo'ldi. Maksimum kuchayman. Bo'ldi. Обязательно obuna bo'lish esingizdan chiqmadi. Obuna bo'lish shart. 10 mingta bo'lishimiz shart. Bo'ldi, 10 mingta. Undan keyin 100 mingtaga harakat. Biza knopka olishimiz kerak. Knopka. YouTube'ga knopka nimaligini bilasizlarmi? Obuna bo'linglar, bo'ldi shuning uchun. 9 ta. Bola obuna bo'linglar, obuna bo'lish esdan chiqmasin, bola obuna bo'lish kerak, obuna. Obuna bo'lganlarni друзья qo'shaman, faqat obuna bo'lganlarni xolos. Like ham bosishinglar kerak, like ham. Obuna bo'lganlarni, like bosganlarni qo'shaman. Yana 3 ta tezlik kerak. Obuna bo'lib like bosganlarni faqat 100 ga qo'shaman. Obuna bo'lib like bosganlarni upgrade o'tamiz. Yana ikkita, uchta. E, yetmadi ozgincha. 200 ga yetmayapti. Man qarang, maniki tez. Yaxshi yig'dik. 141. Qayerda unaqa qilib tashlading? Давай, bolalar, давай. Maksimum pullarni yig'ish kerak, maksimum. 46 million. Hamma pullarni yig'ishimiz kerak, hamma pullarni. Obuna bo'lish esa esdan chiqmasin, bolalar. Обязательно obuna bo'lish shart. Obuna bo'linglar, bolalar, obuna bo'linglar. Bu bizga motivatsiya va yordam bo'ladi. Mana shundan keyin sizlarga har kuni videolarni chiqaraman. Qani, kuchaytiramiz tezlikni. Yaxshi, qancha, 100 qanchadan bo'lib ketdi. Yana kammi bu? Bu ikkinchisidan normalniy narsalar chiqdi. Bir kalama uchun. Yo'q, hozir men boraman. Buni 29 million, 3 million. 118 bizada hozir, U 118. 57 million. Biroq qimmatroq variantlar bormi? 120 dollarga bor. Bo'lmaydi. Bizga 1 k, 1.6 k нормальный mana shular. Bilaman, men bormi? 2 2 k. 1.6 k ni olamiz, 2 k ni olamiz. Нормальный ikkita birini olamiz o'rida. Qaytamiz bazaga. Oppa, yetib keldik. Endi mana uni olamiz, buni o'rniga mana buni joylashtiramiz. Keyin 1 k bor, mana shu 1 k olamiz, uni o'rniga buni joylashtiramiz. 3 tezlik. Voy, zo'r. Qani, endi kuchaytiramiz bularni. Mana buni kuchaytiramiz. Sekundga qancha berar ekan, hozir ko'ramiz. Nechinchi levelgacha ko'taytira olamiz o'zi. Дальше kuchaytiramiz, дальше, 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 дальше. Yettga topib oldingmi? Kuchaytiramiz, bolalar, kuchaytiramiz. Ikkiga kam bunda. Ikkiga, yettiga deb o'ylading. Bo'lishim. 2 minut vaqt qoldi. Bo'ldi, 2 minut, atigi 2 minut vaqt qoldi. At vaqt qoldi, atigi 2 minut. 2 dona 7 k oldim. Anladım. Nima? 2 dona 7 k. Uni pulni ko'paytirib beradi keyin. Ikkita 7 k oldim. Ha, qanchalik birini topib keldi? Ha? Ey, блядь, 30 olib keldi bola. Mazam qochib qoladi hozir. Mazam qochadi hozir mani, mazam. Jinni bo'lib qolaman hozir. Qanaqasiga unaqa olding sen? Qani, qayerda? Qani? Ha, bu tepadami? Mana tepada ko'rsatar ekan. Maniki kam ekan sizdan. Yo'q, e? Qanaqasiga? Bizlarimiz 9 ga 1. Qanaqasiga sani kam bo'ladi manikidan? Jinni bo'lmisan, jinnimisan? Dangimiz qarang, 9 ga 1. 9 ga 1. 9,1 billion? Saniki ham shunaqami? Bir xil ikkalamizniki bo'ldi. 9 ga 1. Inventarimdagi narsa Maniki sotaman. 6 k edi. 6 million edi, 5 million. 30 kaligini, 30 kaligini вообще Uni ko'paytirib berdim. kuchaytirsa Va bo'ladi. imog'ini 2 dona qoldirdi. Ikkita kuchaytirsang hozir yorasan-ku, Amir. 148. Yexe. O'tgandan keyin davom etamiz. Man qachon unaqa qila olaman? 2 dona 16 million. Uni o'tdim. Давай. Qanaqa variantlar bor ekan? 150 tezlik, давай. Az bana. Bo'ldi, vaqt tugadi. Al, geç. Qaytish kerak. Mana vaqt tugadi. Birdan bir yo'lda o'tganmi? Vaqt tugadi. Keyin vaqting tugadi. Bo'ldi, keldi bo'ldi. Bundan kuchaytiramiz bitta. Endi tepaga biza brelotlarni joylashtirsak bo'ladi. Mana buni ham pullarni yig'ib kelaydi, hozir ko'proq pul kuchaytirishimizga kerak bo'ladi. Давай. 12 oldim. Qirqamiz bor, 40 millionimiz. Endi bularni kuchaytiramiz. Birinchi trallalita trallalani kuchaytiramiz. Yaxshi, yana нормальный Voy, beryapti. Endi mana kuchaytiramiz. Bondito, Bobrito. Yaqinroq kel. Qani, nechinchi levelgacha olib borilar ekanmiz? Voy бля. Neden? Qanaqadir zo'r minutda spam bo'lyapti, lekin вообще uzoqda-da. Mana ko'ramiz. Qancha sekundiga? Yaxshi, zo'r, zo'r. Bo'ldi, endi aniq qilma. Birini topib kelma. Mana kuchaytirish kerak. Maksimum kuchaytiradi bola, maksimum. Pulimiz boricha kuchaytiramiz. Давай, yaxshi, нормальный, нормальный, нормальный. Endi mana Dragon Cannelloni zo'r kuchayadi. Anni qolgan pulga mana uni kuchaytiramiz. Bu nima edi? Pippi Potato. Agarini la Pallini ekan bu. Tugat. 12 ga man. Ye, mana 12 billion. Tepada 12 billion yozgan. Amirchikniki 14,5 billion ekan. Qani, короче, mana 60 ga, 70 ga, O'zingiz 20 ga. hisoblang. Sanikini ko'raylikchi hozir, to'xta. Sani qani baza? Berasiz mana zona. 50, 3, 140, 123, voy, бля, 46, 102. Bolalar, Amirchik yutib qo'ydi bugungi challenge. Afsuski, yutqizdim. Mayli, bolalar. Короче, bugungi challenge Amirchik yutib qo'ydi. Nimaga men yutqizdim o'zi? Shuncha bir topib keldimi? Mayli, bolalar, chiqsa, keyingi videoda ko'rishguncha. Ha, to'xta, to'xta, to'xta. To'xta. Yo'q, yetolmas ekanman baribir. Короче, endi ko'rishguncha.